assalomu alaykum aziz youtube kuzatuvchilari siz sayfullo tv kanalini tomosha qilmoqdasiz kamina o'zim sayfullo bo'laman aziz do'stlar biz bugungi videomizda ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz bizning manzil samarqand shahar registon maydonida joylashgan telefon raqamlar kodi 90 lik 224 02 67 telefon raqamlari bizga murojaat qilmoqchi bo'lsangiz telefon raqamlariga murojaat qilingizlar ot uchun mana ko'rib turganingizdek kerakli barcha anjomlarimiz bor bizni kuzatib boring videomizda layk like tugmasini bosib qo'yingizlar o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring ot uchun kerakli anjomlarni yasab tayyorlab beramiz заказ ham qabul qilamiz bizda kumush komplektlarimiz ham bor telefon qilib murojaat qilsangiz kelishtirib beramiz paylangan egar ot uchun kerakli anjom paylangan egar egarimiz ikki marta paylangan yog'ochi qora toldan bo'lgan narxi bir million so'm kelishtirib beramiz ot uchun juda qulay mana shu kerakli anjom egar bo'ladi aziz do'stlar biz hozirgi videomizda mana egar jugan va chiligi jahaldiriq ko'pchilik to'qim ham deyiladi yostiqchasi bilan birga mana shunday komplektlarimiz bor bizda mana bizda egarlarni soni ko'p mana ko'rib turganingizdek mana aziz do'stlar egarlarimiz soni ko'p kelishtirib beramiz bizda mana bir boshdan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak mana tashqarida ham mana egarlarimiz soni juda ko'p narxi bir million so'm sifatli egarlar ikki marta paylangan yog'ochi qora toldan bo'lgan egarimiz yog'ochi toldan bo'lgan uch xil razmerda egarimiz bor katta kichik o'rtacha razmerda egarlarimiz bor egarlarimiz agar mabodo otga to'g'ri kelmasa almashtirish sharti ham bor lekin paylangan egarlarimiz bittada otga tushyapti şey egarlar to'g'ri kelyapti agar ot kattaligi yo juda kichkina otlar bo'lsa to'g'ri kelmasa almashtirib beramiz bizni kuzatishda işte, davom eting bizning manzil samarqand shahardan samarqand shahar eski zavod oldida eski zavod chorraqasida aziz do'stlar mana biz juganimizni juganimizni ko'rsatamiz chista charmdan ishlangan teridan ishlangan juganimiz narxi to'rt yuz ming so'm kelishtirib beramiz temiri sariq sifati yaxshisi mana ko'ringizlar narxi to'rt yuz ming so'm bizda juganimizni qora juganni mana sariq ranglari ham bor sariq rangi ham narxi to'rt yuz ming so'm kelishtirib beramiz charmdan yasalgan chista teridan yasalgan bizda arzonroq juganlarimiz ham bor ikki yuz ming so'mdan yuz dollargacha juganlarimiz bor aziz do'stlar bizni kuzatishda davom eting biz, etin. biz ot anjomlar to'g'risida videolarimizni chiqarib boramiz uzangi ipi metri ikki ming so'm uzangi ip keyin mana ayil egar anjomni mana shunday otni ustida hamma narsasini tutib turadigan kerakli anjom bu ayil bo'ladi ayilimiz narxi bir yuz yigirma ming so'm kelishtirib beramiz sakson min besh ming so'mdan ikki yuz ellik ming so'mgacha ayillarimiz bor aziz do'stlar mana ko'ringizlar kimda otingiz bo'lsa mana shunday anjomlarni yasab beramiz bizda tishlaydigan otlar uchun mana bunday og'ziga chista charmdan ishlangan mana qattiq teridan ishlangan namorniklarimiz bor tishlaydigan otlar uchun bularning narxi bir yuz ellik ming so'mdan ikki yuz ming so'mgacha mana shunday namorniklarimiz bor bizda keyin mana juganlar uzangilar qashlag'ichlar ot uchun kerakli bo'ladigan anjomlar mana bu sariq uzangilarimiz narxi uch yuz ellik ming so'm mana shu uzangilarimiz narxi uch yuz ellik ming so'm mana ko'ringizlar katta razmerda bu bu ikki xili bo'ladi buni kattasi bo'ladi kichkinasi bo'ladi ko'pchilik kichkinasi bilan adashtiradi bu katta razmerda uzangilarimiz narxi uch yuz ellik ming so'm oq ok, uzangimiz esa ikki yuz ellik ming so'm kelishtirib beramiz kelishadigan joylari bor mana uzangilarimiz uch xil uzangilarimiz bor alyuminий latum nerrjavиka uzangilarimiz bor chotkalarimiz o'ttiz besh ming so'm mana shu chotkamiz o'ttiz besh ming so'm qoziqlarimiz otlar uchun bu qozig'imiz yigirma ikki ming qalin va baqvat murvatlar qo'yilgan qozig'imiz narxi yigirma ikki ming qashlag'ichimiz yigirma besh ming so'm plastmassовый qashlag'ichimiz yigirma besh ming so'm bizda ot nuqtalari mana ot noqtalar o'zim yasaganman mana bu antiqa yarmi oq ok, yarmi sariq mana shu nuqtamiz bu ot nuqtalarimiz katta otlar uchun murvati qalinidan sifati zo'ridan narxi sakson besh ming Uh, ot nuqtalarimiz bizda har xil ranglari bor va har xil katta kichiklari bor mana bu nuqtamiz rangi ko'k buni ham narxi sakson besh ming murvati baqvatidan mana kelishtirib beramiz toylar uchun nuqtalarimiz bor toy nuqtalari ular qirq besh ming so'm bo'ladi hozir ko'rsatib o'tamiz bizda yana katta otlar uchun nuqtalarimiz ham bor bundanda kattalari bor ho'p mana bu tarafda ayillar ayillarimiz mana boya aytganimdek sakson besh mingdan ikki yuz ellik ming so'mgacha terili ayillarimiz ham bor mana bir boshdan ko'rsatib o'tamiz mana ayillarimiz mana ko'ringizlar kelishtirib beramiz kelishadigan joylari bor bizda mana to'qimlar to'qimlarimiz bir million so'mdan ikki yuz ellik ming so'mgacha to'qimlar bor mana maachilgiz yostiqchasi bilan birga mana har xil rangda mana sariq ko'k qizil qora коричневой ranglari ham bor bizda keyin mana qamchinlar qamchinlar sakson besh ming qirq besh ming ikki xil qamchinimiz bor mana rezinniy qamchin bor va to'qilgan qamchinlar bor keyin mana terili ayillar to'rt yuz ellik ming so'm ikkita bu yerda ichki ayil tashqi ayil bu sifatli чистой teridan bo'lgan ayillarimiz 450 yuz ming so'm bizda keyin egar chexollarimiz bor 130 yuz o'ttiz ming percчаткi bor mana 85 besh ming so'm original perchatki mana qora rangi bor keyin зеленый ranglari bor Xo'p, bizda mana terlatmalar terlatmalar 45 besh ming so'm 55 besh ming so'm qalin va yuqoroq terlatmalarimiz bor mana bizda qizil juganimiz ikki yuz ellik ming so'm mana shu qizil juganimiz ikki yuz ellik ming so'm kelishtirib beramiz bu juganni qora rangi ham bor mana ko'rsatib o'taman mana qora rangi temiri sariq mana temirida farq qiladi buni qizil juganimiz mana temiri oqi bor ikki yuz yigirma ming mana ko'ringizlar temiri oq narxi ikki yuz yigirma ming mana egarlarimiz soni ko'p mana paylangan egarlar sifatli egarlarimiz mana ko'ringizlar mana egarlarimiz soni ko'p oq ok juganimiz bor narxi ikki yuz yigirma ming so'm зеленый juganimiz besh yuz ellik ming so'm bizda otning bo'yniga mana bunday galastuklari bor bir yuz ellik ming charm teridan yasalgan mana bo'yinbog'lar bo'yinbog'ini prostoyrog'i bor lentali yigirma besh ming so'm mana to'qimlar har xil to'qimlarimiz bor ikki yuz ellik ming yostiqchasi bilan birga telpaklar sakson besh ming bizda mana to'qilgan jugan ipdan to'qilgan bu juganimizni narxi to'rt yuz ellik ming so'm ipdan to'qilgan kumush juganimiz mana yuz dollar bo'ladi original kumush jugan kelishadigan joyi bor bizda kumush komplektimiz ham bor kumush komplekimiz hamma narsasi olti yuz ellik dollar bo'ladi ichida yigirma ikkita anjomi bo'ladi ko'pchilik komplekt deganda adashadi to'rtta narsani ham komplekt deydiganlar bor lekin u komplekt deganda to'rtta narsa kirmaydi kamida yigirmatadan yuqori bo'lsa u komplekt hisoblanadi o'n to'qqizta bo'lsa u komplekt hisoblanmaydi otga taxminan yigirma ikkita yigirma bitta anjon ketsa u keyin komplekt hisoblanadi boya aytganimdek mana nuqtamiz juda mustahkam nuqta mana ko'rsatib o'tamiz bunaqa nuqta ko'pchilik ko'rmagan bo'lsa kerak nimagaki bu nuqtani o'zim yasayman aziz do'stlar mana noqxtamiz narxi bir yuz ellik ming so'm endi buni qavatiga keladigan bo'lsak sakkiz qavat qalinligi man qalinligini ko'ringizlar sakkiz qavat o'ta mustahkam noqta kamida uch yil xizmat qiladi kamida ko'pchilik murojaat qilishadi bozordan noqxta olamiz bir hafta chidamaydi deyishadi mana shu no'qtadan qo'ysangiz kamida 3 yil xizmat qiladi mana teshigi ikkitalik ot nuqta ko'ringizlar bunaqa nuqtani simental novoslarga ham berganmiz juda baquvvat nuqta. mana ko'rsatib o'tamiz Mana o'zi turishidan ham ma'lum 8 qavat 1-2 qavat emas bu 8 qavatli materialdan qalin qilib o'zim yasab qo'yganman kelishadigan joyi bor aziz do'stlar mana urus egarimiz urus egarimiz narxi olti yuz ming so'm kelishtirib beramiz urus egar mana bizda qirg'iz egarlarimiz ham bor qirg'iz egarlar sakkiz yuz ellik ming so'm urus egarlarimiz olti yuz ming so'm mana paylangan egarlar kamida taxminan bir oltmishta egarimiz bor ekan mana paylangan egarlar aziz do'stlar mana paylangan egarlarimiz kelishtirib beramiz tepadagi egarlarimiz teshigi ikkitali qarchig'ayli otlar uchun zakaznoy yasalgan bu egarimizni narxi bir yarim million so'm kelishtirib beramiz bizda mana chexollangan egarimiz bor bir million ikki yuz ming so'm aziz do'stlar mana ko'ringizlar teridan qoplangan narxi bir million ikki yuz ming so'm kelishtirib beramiz bizda keyin mana suvenir egarlarimiz bor bir qarich kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qilingizlar suvenir egarlar bizda keyin mana etiklar etiklarimiz olti yuz ellik ming so'm sifati yaxshisi bu etikni простойrog'i ham bo'ladi uch yuz ming uch yuz ellik ming atrofida lekin unaqa prostoy emas bu ozgina qimmatroq lekin sifati yaxshisi tagi ochilib ketmaydigan baqvat qilib yasalgan shuni hisobiga narxi ozgina ikki yuz ming uch yuz ming qimmatroq buni narxi olti yuz ellik ming so'm qirq ikki razmerdan qirq olti razmergacha bor kelishtirib telefon qilib murojaat qilsangiz kelishtirib beramiz etikni зашиtnigi bor mana 120 yuz ming so'mligi bor 85 besh ming so'mligi bor kelishadigan joylari bor bizda keyin tuyoq zashniklar mana otlarga tuyoq zashniklar mana to'rttasi 80 ming to'rttasi bir yuz ming patlisi qimmat bo'ladi 120 yuz Mana tuyoq tepa qismi bilan ham bor keyin qizil ko'k ranglari ham tayyorlab qo'yganmiz ularni donasi 40 ming so'm mana shu qizil ko'klar donasi qirq ming so'm kim ikkita oladi kim to'rtta oladi shunisiga ge qarab kelishtirib beramiz bizda keyin fartuklar otning ko'kragiga fartuklarimiz bor fartuklarimiz narxi bir yuz ellik ming so'mdan to'rt yuz ellik ming so'mgacha fartuklarimiz bor otni laqabini yozib beramiz telefon qilib murojaat qilsangiz yozuviga yozuviga qarab uzunmi qisqami shunisiga qarab narxini kelishamiz hop bizda keyin mana yopinchiqlar bu otni kallasiga yopinchig'imiz yopinchig'imiz aziz do'stlar kallasi va tanasi bilan birga besh yuz ellik ming so'm mana tanasini o'zi endi qishki mavsum yozgi mavsum yopinchiqlarimiz bor bizda mana shu qizil yopinchig'imiz kallasi bilan besh yuz ellik ming so'm tanasini o'zini oladiganlar bo'lsa uch yuz ellik ming so'm bu sifatli yopinchig'imiz mana tikilgan choklariga ahamiyat berasizlar olayotgan odamlar yopinchiqlar har xil yopinchiqlar bor bir yuz oltmish ming so'mdan to'rt yuz ellik ming so'mgacha yopinchiqlar bor mana yopinchiqlar har xili bor mana otlarni laqabini yozib qo'yganmiz fartukga kimga kerak bo'lsa mana shunday otlarni laqabini yozib beramiz aziz do'stlar mana ot anjomlar do'konimizdan ko'rsatib o'tdik bizning manzil samarqand shahar registon maydonini oldida eski zavod chorahasida joylashgan